Ya'ni o'sha jamoat tashkilotimiz ham baribir mansabdorlarning bosimi ostida ishlayapti. Mana siz o'sha ertaga jamoatchilik agar butun dunyo uchun O'zbekistonda jamoatchilik tili dinasi bo'lish kerak bo'lsa, bu narsa O'zbekistonning imijiga foyda qilasiz desa, darrov jamoatchilik tili dinasi ham tashkil qiladi. Ya'ni bu buyruq tartibida hamma narsa joyida bo'ladi. Bu biz uchun plus bo'ladi, kimdir chiqsa. Lekin o'zi umuman olganda butun tizim haqiqatdan demokratiklashish kerak. Shu sariq yo'llar belgilangan, yo'l xaritalari tuziladi, boshqa qiladi, nima qiladi. Endi dunyoda nima uchun ishlaydi biznes sifatida? Mana qarang. Deylik, Silvio Berlusconi bosh vazir bo'lib, hukumatini boshqardi Italiyada. Uncha katta media magnat, Carriera della Seraga o'xshagan qator gazetalar, kanallar shunga qaraydi. Lekin shu o'zi premyer-ministr bo'lsa ham, o'sha Carriera della Sera uni tanqid qilishda davom etdi. U aytsa bo'ladiki, men egasi ham buni mana maqtaydi desa bo'ladi. Yo'q, ular unga tanqid qilib oppozitsiyada turdi, как бы да, Берлусконига. Ya'ni u biznesini yo'qotishni istamaydi 4 yillik prezidentligi boshqa uchun, shu uchun o'zini mediasini ham bo'lmaydi. Masalan, men Amerikada bo'lganda, Arizona bir nima shtatlarda, Phoenix shahrida yurganda, bitta gazetaning egasi kim desa, bu gazetaning egasi kim desam, o'sha rayondagi bir kichikroq gazetani o'sha ham endi ancha ming tirajda chiqar ekan 40 yillik ming. De buni egasi kim desam, buni egasi dedi Chicago'dan deb eshitamiz. U odamni 40 ta mediasi bor ekan. Prosta biznesmen shu sohadan pul topadigan kuzatarkanda obunasini, daromadini, boshqasini uspeshniroq gazeta jurnali sotib olib qo'yar ekanda, keyin har yil keyingi yil bu jamoa yana ham yaxshi ishlaydi, yana ham foyda keltiradi, u odamni biznesi o'sadi. U odamni hali hech kim ko'rmagan ekan uni hali o'sha shtatda, Kaliforniyada. Hech kim ko'rmagan ekan shu odamni, ya'ni o'zini sohibini, egasini ko'rmagan. U qayerda o'tirgan bo'lsa, birjadaga qatnashib turadi, falon joy sotiladi, aksiyasi sotiladi desa ega ekanda, ya'niki endi o'sha biznesmen egasi tarafdor emas etdi bo'g'ilishidan. Ya'ni haqiqatni yozmanglar, uni tanqid qilmanglar. Naborat, u tanqiddan manfaatdor. Berlusconi ham o'zini jurnal, agar o'zbek gazeta jurnali, mediasi ham uni foydasi haqiqatni yozishidan, qiziq chiqishidan bo'lganda, shunda masalan bu yerdagi media rahbari ham kerak bo'lsa, agar davlat ham normal biznes bo'lganda o'zini mediasini tanqidiy qilardi. Ya'ni agar davlat pul bilan ta'minlab turgan joyda ham hech bo'lmasa o'zini pulini o'zi oqlash kerak degan xayolda bo'lsa, uni bo'g'masdi. Qizg'iroq qilinglar, yana ham tanqidiy qilinglar, obunachini ko'paytirishlaring kerak. Va o'sha nisbatan tanqid kuchaygan paytda O'zbekistonga nisbatan ishonch oshdi. O'sha paytda deylik, prezident Mirziyoyevning kapitali ham oshdi, siyosiy kapitali ham. Nima uchun O'zbekistonga jiddiy qarashni boshlashdi? Nima uchun bu yerda boshlangan islohotlarga jiddiy qarashni boshlashdi? Chunki hukumat bizga mustaqil axborot kerak, tanqidga yo'l berishimiz kerak deb ochiq ayta boshladi. Afsuski, o'sha jarayon to'xtagan hozir O'zbekistonda. Lekin aslida O'zbekistonning global imijini, obro'sini ko'targan narsa shu edi. Demak, oxir-oqibat mana suhbatimizning boshida ham tilga oldik, gap sifatli axborotda, ishonchli, xolis axborotda, to'g'rimi? Nima uchun masalan axborot bozori, sanoati gurkiraydi? Chunki odamlar auditoriya oshadi, chunki axborotning sifati yaxshi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, xuddi sifatli mahsulot ishlab chiqarishingiz kerak bo'lgandek, axborot bozoridagi asosiy tovar bu sifatli material. Ya'ni agar shunga investitsiya qiladigan bo'lsak, hamma birdek mana shundan manfaat ko'rishini his qilish kerakda. Lekin afsuski, rivojlanayotgan mamlakatlarda, ya'ni endi yoki endi rivojlanish tomon qadam tashlagan karmaga aytganlardek yuzlab yo'l xaritalarini tuzib, hali ularni amalga oshirmay o'tirgan mamlakatlarda O'zbekistonga o'xshagan. Bu yerda deylik, ko'p narsa baribir xo'ja ko'rsinga qilinadi. Va ommaviy axborot vositalari siyosatchilarni yoki siyosatchi bo'laman degan odamlarning qo'lidagi o'yinchoqqa aylanadi, ularning ta'sir vositasiga. Masalan, hozir O'zbekistonda men biror bir tadbirkorning pul qilaman yoki biror bir siyosatchining pul qilaman deb ommaviy axborot vositalariga egalik qilishga harakat qilayotganiga ishonmayman. Gap bu yerda siyosiy ta'sirni ushlab turish yoki raqobatchilarga zarba berish uchun. Masalan, jurnalistning asosiy vazifasi kuzatish va tahlil qilish, to'g'rimi? Lekin O'zbekistonda hozir jurnalistlar va blogerlar tashlanish uchun qo'llaniladi. Endi qo'pol qilib aytganda, ingliz tilida watchdog bor, attack dog bor. Ya'ni kuzatuvchi itlar
yoki tashlanuvchi qopog'on kuchuklar. Ya'ni hozir bilaman bu ko'plarga yoqmasligi mumkin, jurnalistlar va blogerlardan shuning uchun foydalanishadi. Bor mana bunga tashlan. Xuddi mana sovet davrida karmak yaxshiroq bilsalar kerak, feliton degan janr qanchalik rivojlangan. Feliton yozilardi bu dunyoni oq va qora rangga ajratish uchun va kimnidir yo'q qilish uchun, ruhan o'ldirish uchun, uni ishdan bo'shatish uchun yoki nima uchun qamalganini asoslab berish uchun. Hozir afsuski mana shu kayfiyat bordi O'zbekistonda. Endi buni yengishning yakkayu yagona yo'li ochig'ini aytaman, jurnalistlar o'quvini oshirish, lekin jurnalistlarning o'quvini oshirganda ular bemalol ishlay oladigan muhitni ham yaratish kerak. Ya'ni biz hozir bir necha kanalda bir paytning o'zida ishlash kerak. Lekin buning uchun asosiy qilinishi kerak bo'lgan narsa hukumat nima qilinishi kerakligini tan olib, sal chetga chiqishi kerak va jurnalistlarga yo'lini topib olish uchun imkoniyat berish kerak. Qonunlar ta'minlansin. Ya'ni qonuniy zamin yaratilsin, keyin chetga o'ting va keyin o'sha axborot bozoridagi hozirgi kashamalashi o'zining yo'lini topib ketsin. Boshqa yo'l yo'q. Ikkita yana mana kichik narsani aytaman qonun deganda. Hozirgi qonunimiz ommaviy axborot vositalari 30 moddadan iborat, shuni 50 moddadan iboratini tayyorlangan va parlamentda 5 yildan bir o'tmaydi. Masalan, media biznesni ushlab turgan bir narsa investitsiyalarga yo'l qo'ymasligi. Mana kazalis bu har kim biz O'zbekistonni imijini yaxshilaymiz deymiz, investitsiya kirishi uchun shunga shart-sharoit qilamiz. Siz media sohasida xorijiy biznes 30% bilan chegaralangan qonunimizda. Ya'ni biror bir gazeta, jurnal, medianing ustav kapitalida xorijiy kapitalni nimasi 30% dan ziyod bo'lmasligi kerak degan. Bu ushlab turadi. Nega masalan, semichka yetishtirsang yo sigir boqsang 100% xorijiy kapital bilan mumkin, lekin media qilsang 30% dan chegaralang. Shuni 50%ga ko'targan loyihada. İkincidan davlat amaldorlariga o'zini mediasiga ega bo'lishni taqiqlaydi. Shu loyiha turibdi, qabul bo'lmaydi. Endi u yog'ini so'rasangiz, amaldorlarning daromadini deklaratsiya qilish haqidagi qonun ham 16 yil hokimiyatga kelinganda va'da qilingan bir muddat o'tdi, ikkinchisi boshlanib, yana bir yil o'tyapti, hali uni ham qila olgani yo'q. Boyaga aytilganidek, yo'l xaritalarida juda go'zal narsalar belgilanganda, yo bo'lmasa paxta va pillani davlat xaridini to'xtatib, buni ham qolgan bizneslarga o'xshagan biznes qilish kerak degan. Globalroq fikrlaydigan bo'lsak, O'zbekiston ulkan kolxozday bo'lib turibdi. Ya'niki, mana men Amerikaning prezidenti Texas shtatidan paxta ekiladi-yu, bo'lmasa boshqa bir shtatda tamaki ekilishi mumkin. Amerika prezidenti selektorlar qilib Texas shtatidagi paxta ahvolini muhokama qilishni tasavvur qila olmayman. Ya Amerikani Germaniyaning prezidenti chorvachilik bo'yicha ukas chiqarib, 7-2-3 qon bo'lishini bilmayman. Bu paxtami, pillami, chorvachiligimi, qalampir kesami, tovuq boqasami bu masalalarni xo'jalik subyektlariga qo'yish kerak. Mulk huquqini kafolatlash kerak. Fermer yerni 50 yilga shartnoma tuzsa, 2 yildan keyin optimallashtirish uchun yerni tortib olinadi. U agar tezda tortib olinishini bilsa, u yerga tinimsiz ekadi, yerni charchatadi, o'g'it bermaydi, foyda qilaman deb yerni tamom qiladi. Uni umuman mulk qilib bersangiz, 50-100 yil bo'lsa, unga o'g'itini vaqtiga soladi, yerni charchatmaydi, to'g'rimi? Shu uchun masalan fermer ham yerda egasi emas, mulk huquqi ham yo'q. Bu bizga matbuotni, bu ma'bud tizimni ichida matbuotni erkinlashtiraman degan urinishlarimiz chiqmaydi. Inson huquqlari universal, demokratiya universal, yoki mamlakatda mustaqil sud tizimi bo'lmasa, mamlakatda mulk huquqi kafolatlanmasa, mamlakatda agrar islohotlar yo bo'lmasa ma'muriy islohotlar o'tkazilmasa, davlat xizmatchilari qonunlar qabul qilinmasa, ya'ni butun mexanizmlarimiz demokratiklashmasa, uning ichida matbuot demokratiklashmaydi. Ya'ni chunki jurnalist ham boya aytgandek sudlashsa sudga ish tushadi, boshqaga ish tushadi. U yerda adolat bo'lmasa, buni o'zini joyida adolat talab qilib o'tirgani bekorga qurbon bo'lib ketgani holatda. Shunaqa. Lekin baribir bizga-ku jurnalistlar-ku rivojlanishi ham, erkinligini ham boshlab beradigan. Hozir mana qator-qator muammolar to'siqlanib yotibdi. Mana shuni gapiryapmiz. Lekin qayerdan boshlashimiz kerak? Qayerdadir tunnel orqasida yorug'lik bormi? Qayerdan boshlash kerak? Bor, boshlash mumkin buni. Siz aytgandek kashamalashib bo'yotibdi. Siz shuni hamma retseptlari mana shu mavjud konstitutsiyamizda, mavzusiga unga rioya qilinganda. Boshqa bir narsani aytaman. Masalan, 2 muddat saylanish masalasi. Menga bir zamonlar OBSEni so'z erkinligi bo'yicha vakili Venada aytganda, agar Sovet konstitutsiyasida 2 muddat degan qoida bo'lib rioya qilinganda, Sovet davlati hozir ham turgan bo'lardi, yana 1000 yil turardi dedi. Ha, nega desam, mana Stalin 24 yil hokimiyatiga 34 yilda ketardi. 34 yilda katta terror boshlangan, 37 yilda avjiga chiqqan. Hamma generallar o'ldirilgan, millatlar gul o'ldirilgan. Agar Brejnev
64 54 kimsin 64 ketar 64 degan ekan 74 ketardi 74 turg'unlik boshlandi sizlarda. Ya'ni hamma hurmatli Leonid Ilich deyish, yolg'on gapirish, yolg'on yozish, magazinda ikki turli kalbasi ham yo'q, lekin biz haqqimiz qadar go'zalmiz deb gapirish hammasi avjiga chiqqan. Agar dedi 2 muddatda ketish bo'lganda, eng genial odam ham 2 muddatda o'zini miyasini bütün qaymog'ini to'kib ulguradi, keyin maqtov yoqadigan bo'lib qoladi, keyin unga sig'inishlarni istaydi deydi-yu. Mana bitta fojiani ildizi, konstitutsiyamizda bor dedi-ku 2 muddatdan ketish. Lekin avvalgi rahbarimiz 2 muddatdan keyin ketmadilar-yu, bir yosh bir kuchga bermadilar-yu. Oxiri nima bilan bo'ldi? Odamlar qamoqda yotdi, siyosiy mahbus bo'ldi, dindorlar qamoqda yotdi, xalq iqtisod izidan chiqdi. Bu mafiya yo bo'lmasa qizlarining atrofidagilar nafaqat paxta tillani yedi, davlat byudjetini yeb boshladi. Bo'ldi-ku. Va xalq hali ham uning badalini to'layapti. Bizning konstitutsiyamizda juda buni hammasi ko'rsatilgan. O'zbekiston demokratik huquqiy davlat degan. Aka demokratik huquqiy davlat qanchalar bor hayotda? Shuncha hatto o'sha konstitutsiyamizga yopishib olib, shuni amalga oshirganda ham bu davlat kerak bo'lsa Amerika qatori davlat bo'lardi. Va bo'ladi va bo'lishi kerak, shuning uchun ishlashimiz kerak. Birgina jurnalist, birgina ommaviy axborot vositasi Anora, mana hozir o'zingiz buni shaxsan boshdan kechiryapsiz, katta o'zgarishlar qila olmaydi. Faqatgina o'sha jurnalistik birdamlik bo'lganida biz o'z sohamizning manfaatlari uchun birgalikda kurasha olganimiz yoki talab qila olganimiz yoki buni his qila olganimizdagina qandaydir progress bo'lishi mumkin. Agar jurnalistik deylik mas'uliyat haqida gap ketayotgan bo'lsa va hozir albatta O'zbekistonda agar ommani tinglaydigan bo'lsak, muammolarni yechish sizning bo'yningizda deb eslatib turishadi jurnalistlarga. Xuddi mana kino ustalaridan talab qilamiz u xalqni tarbiyalashni. O'zbekistonda adolatni ta'minlash, masalan, sudlarda emas, yoki o'sha tegishli organlarda emas, aynan jurnalistlarning zimmasida va shuning uchun ham jurnalistlarning orasida hozir aktivistlar ko'p va ular o'z qilayotgan ishiga ishonadi. Mana shu men qilayotgan o'sha ba'zida qonunlarni chetlab o'tsam-da, ba'zida deylik, o'sha kontent uchun pul olsam-da, men haqiqat uchun kurashyapman deb ishonib yurganlar ko'p-da oramizda. Endi oddiy bir ishdan boshlash ham mumkin aslida ommaviy axborot vositasi. Nima tijoriy kontent, nima uchun pul to'lanyapti? Nima sizning informatsion professional materialingiz? Shuni ajratib qo'ysin ommaviy axborot vositalari. To'langan kontent uchun to'langan deb yozib qo'ysin, omma bilsin shuni. U ham yomon bo'lmasligi mumkin, u ham zarur ma'lumot bo'lishi mumkin, lekin omma bilsinki, buning haqqini kimdir to'lab qo'ygan. Mana bu haqqoniylik. Keyin har kungi yangiliklar, har kungi o'sha deylik tahliliy materiallar ular alohida tursin. Lekin afsuski unda emas, hatto O'zbekiston telekanallarida men og'zim og'rib ketyapti bu haqda gapirib ochig'i. Logotiplar, kanalning logotiplari tijoriy reklama materiallar ketayotganda ham to'xtamaydi. Masalan, 10 minut dori haqida ketma-ket reklama ketsa, hammasida kanalning logotipi turibdi. Va holanki, bu reklama uning kontenti emas, xalqni aldayapsiz. Va shu bilan birga o'zingizni nihoyatda qaltis bir pozitsiyaga qo'yapsiz. Siz mana shu reklama qilinayotgan mahsulot uchun javobgarlikni bo'yningizga olyapsiz. Siz bilmaysiz bu dorilar qanchalik zararli ekanini. Logotip tushish kerak reklamada. Keyin yana o'zingizni kontentga borgan, yana chiqish kerak. Bu oddiy universal qoida. Mana shundan agar boshlasa odamlar bilsinki, mana bu bizni siz uchun tayyorlagan materialimiz. Mana bu esa sotib olingan material bo'ldi. Balki shuning o'zi katta bir progress bo'ladi O'zbekiston media makoni uchun. Qolgan narsalar nafaqat bizga, balki o'sha jamiyatdagi umum taraqqiyotga bog'liq. Afsuski, boshqacha bo'lishi mumkin emas, chunki hamma narsa dinamika shundayki, hamma narsa bir-biriga bog'liq. Va kollektiv vijdonga. Agar yana o'sha vijdon, yana xolislik va narsalarni, axborotlarni boricha ko'rsatish, ya'ni reklamami yoki xolislikka borib taqalyapti degan bo'lardi. Lekin xolis bo'lishga doim harakat qilamiz. Xolisam ba'zida shunday deyishadi, umumiy tushuncha deb, ya'ni 100% xolislik bo'lmaydi baribir deb. Men shu fikrga qo'shilaman. Ba'zida qaysidir mavzuni tanlashingiz o'zi ham bu xolis emas, misol uchun qaysidir mavzular ko'p, lekin siz qaysi birini Amerikadagi doimiy argument shu, ya'ni jurnalistlar robotga aylanib qolmasligi kerak. Siz baribir o'sha joni bor, nimadandir manfaatdor tomonsiz hamisha deb. Lekin bu yerda asosiy faktor baribir jurnalistlar bizning turgan bitganimiz adolat targ'iboti. Buni tan olishimiz kerak. Biz o'sha jamiyatdagi adolat ta'minlanishi uchun xizmat qiladigan sohalardan birimiz. Demak, shundan manfaatdormiz.
Lekin adolat deganda biz prokuror emasmiz, advokat emasmiz. Mana shu balansni bilish kerak-da. Amerikada boshdan oyoq debat shu haqda bo'yicha keltirgan universitetlardagi, deylik, argumentlar, bahs-munozaralar ham jurnalistlar narigi tomonga o'tib ketmasin, o'sha bir chiziqda yursin. Shundagina odamlar axborotga ishonadi. Lekin hozir ijtimoiy tarmoqlar zamonida odamlar hamisha o'ziga yoqqan narsani eshitishni, bilishni xohlaydi. Va xohlasak, ularning ko'ngliga yoqadigan narsani berib o'tirishimiz mumkin, bu jurnalistika bo'lib qolmaydi. Lekin Amerikada afsuski mana shu dinamika hozir kuchaygan. Va bu umuman olganda aytdik-ku boya, O'zbekistondagi muammolar global maydonda uchrayotgan muammolarning bir qismi. Qandaydir bir O'zbekiston alohida orbita emas. Shuning uchun ham O'zbekiston nima uchun mana shuncha tajribalarni keltiryapmiz? Boshqa davlatlardagi taraqqiyot saboqlaridan o'rganish kerak-da. Boshqalar bu yo'ldan bosib o'tgan. Yaponiyada juda ham samarali ishlaydigan jamoat tele radio kanali bor masalan. Nima uchun unga qaramaslik kerak? Yoki deylik, mana hozir Gruziyada ham mana shunday ommaviy axborot vositalari shakllana boshlagan. Ya'ni O'zbekiston ko'p narsani o'rgansa bo'ladi, yolg'iz emas bu borada. Demakki, haqiqatga suyanishimiz kerak. Pushkinning she'ri bor bu muammo haqida. Ancha oldin o'ylagan. Zavisit от царя, зависит от народа, не всё ли равно дит. Ya'ni o'sha xalqni yo ko'pchilik istayotgan narsani ortidan ham ketmaslik kerak. Shohni ham ortidan ketmaslik kerak. Haqiqatga xizmat qilish kerak. Adolatga xizmat qilish kerak. Qanday tushunganimizcha. Endi erishish yo'li, men fikrlaringizga qo'shilaman. Masalan, fojia sizni noxolis yo bir fikrni ifoda qilishingiz emas. Sizga qarshi yo sizni haqligingizni shubhaga qo'yadigan qolgan fikrlar uchun ham ochiq bo'lish kerak jamiyat. Masalan, deylik, sizni rost 24 bir narsani aytsa, qayerdadir rost 24 ta aytganini shubha ostiga oladigan ham bir kanal bo'lishi kerak va unga ham yo'l bo'lishi kerak. Ya'ni ham chuqurroq olganda siyosatda ham bugungi nima deydi, siyosatimizga to'g'ri keladigan gaplarni faqat aytib, to'g'ri kelmaydiganini og'zini bekitadigan bo'lsa, siyosat ham inqirozga uchraydi. Shuning uchun jamiyatda fikr uchun keng maydon bo'lishi kerak. Va kerak bo'lsa, mana men shu media forumda ham aytdim. O'sha nimani Rabindranath Tagore gapi bor ekan, agar yolg'onni kirmasin deb eshikni qattiq bekitsak, haqiqatan kira olmaydi deb. Shuning uchun bahsli fikrlarga ham yo'l ochilishi kerak. Shu bahslarda haqiqat to'g'riladi. Yo'q, faqat to'g'ri gapni gapirasan, obyektiv gapni gapirishing kerak desa, fikrlay olmay ham qolasiz, qo'rqib, yo bo'lmasa haqiqat aytilmaydi. Shuning uchun imkon qadar jurnalistlarda qaysidir ma'noda xato qilish huquqi ham bo'lishi kerak, bahsli fikr aytish huquqi ham bo'lishi kerak. Har bir xatosi uchun qamalmasin deb shu jinoyat huquqidan tuhmat va haqorat degan jinoyatdan qamoq jazosi olib tashlandi va butun dunyo qo'llab-quvvatladi. Endi afsuski, o'sha kuniyoq yolg'on axborot tarqatganlik haqida bir modda qo'shildi. U yerda yana qazoq jamoasi bor. Endi hozir jurnalistlarni u bilan ham tortish mumkin. Shuning uchun biz qiyin demokratiklashayapmiz, qiyin erkinlashayapmiz, qiyin liberallashayapmiz, lekin shu yo'lda ishlashimiz kerak. Shunga xizmat qilganlarga sharaflar bo'lsin. Tagorning yana bir gapi bor, xuddi shuni davom ettirgan. U aytadiki, hammaning o'z haqiqati bor, lekin fakt bitta. Ya'ni biz bir manzaraga har shuning uchun ham serqirra dedim-ku, har tomondan qarasangiz, o'sha faktni har xil talqin qilishimiz mumkin. Lekin shuning uchun ham biz birinchidan faktni aniqlashimiz kerak. Keyin mana shu faktga nisbatan munosabatni yoritishimiz kerak. Endi mana hozir siz 1 yilcha ishladingiz. Mana shunday sizga o'xshagan yosh ommaviy axborot vositalari uchun eng murakkab masala nima? Nimadan qiynalyapsiz? Ayni paytda Anora. Bilasizmi, qiynalayotgan tarafimizni sanab bersam juda ham ko'p. Avvalambor moliyaviy tarafini aytgan bo'lardim va tajribali mutaxassislar eng kerakligi bizning asosimiz. Shu tajribali mutaxassislar bo'yicha ham ko'p qiynalamiz. Tajribali mutaxassis bo'lish uchun yana moliyaga keladingiz. Yana moliyaga keldim, taqaladim. Shu bilan birga o'sha bo'linglardan ham, ya'ni bizga nisbatan ishonchsizlik, bosim, tazyiq, tazyiqlar, tahdidlar ham muammolar ko'p umumolganda. Lekin mana siz rasmiy ommaviy axborot vositasi emasligingiz uchun o'zingizni erkinroq his qilasizmi? Ya'ni hukumat sizni tinch qo'yyaptimi bu borada? Albatta, rasmiy ommaviy axborot vositasi bo'lmaganimiz uchun o'zimizning yo'limiz bor, o'zimiz tanlagan o'zimizning prinsiplarimizga har doim sodiqmiz. Lekin ba'zida bizga jurnalistlarning o'zi ham shunaqa murojaat qilishadi, hayron qolaman. Sizlarni yo'nalishingizni tanqid qilishku, tanqidiy materialingizni yo'nalishku deysiz, kulgim keladi-da.
Jurnalistlar faqat tanqid beradi. Boyga gap keladi, borib taqaradi. Jurnalistik o'zi shu. Jurnalistlarni o'zi bizga shunaqadir murojaat qilishsa hayron qolaman. Lekin mustaqil bo'lganimiz bilan birga qaysi bir rasmiy yuqori uchrashuvlarga kira olmasligimiz ham bir tomondan bitta muammolardan bittasi. Kirmoqchi bo'lganingizda siz rasmiy emassiz, shuning uchun ham taklif qilmaysiz deyishadimi yoki boshqa talablar qo'yishadimi? Yo'q, talablar qo'yishmagan. Har doim klub yaxshi javob berishgan, ya'ni yo, biz jurnalist sifatida va jurnalist umuman sayt sifatida sizni hurmat qilamiz. Albatta, sizni chaqiramiz, siz bilan birga ishlashni juda ham xohlaymiz deb javob berishadi, lekin bu javob qachon keladi, ruxsat qachon keladi, bu noma'lum narsa. Hafsham kuni deydi hafta. Xursandmiz mana shunday munozara muloqot olib borganimizdan. Kelganingiz uchun juda ham katta rahmat. Mana qanday erishish mumkin demokratiyaga, xolisligiga, jurnalistlarni, umuman jurnalistikamizni nihoyat rivojlanishiga deb ko'p o'ylaymiz. Menimcha mana shunaqa bahslar, mana shunaqa fikr almashishlar ham shu rivojlanishga yana bitta qadam. Shu sababli ham kelganingizga, umuman erkin fikr bildirganingizga kattakon rahmat. Endi Farg'onadagi media forumning mantiqiy davomi bo'ldi-da bu. O'sha yerda bir davrada o'tira olmadik, chunki vaqtimiz, boshqa ishlarimiz sabab, lekin mana bu yerda yakunladik. Lekin baribir ochig'i, karmaki o'sha kuni ham ko'rdingiz, maza qildim jurnalistlar bilan bahs munozaradan, chunki bir-birimizni eshitish uchun baribir jismonan bir joyga to'planishimiz kerak. Va mana shunday media forumlar muntazam bo'lishi kerak. Ochiq bahslar ham ko'p bo'lishi kerak. Bari bir odamlar uchrashuvlar rasmiy bo'lishi kerak. Afsonalarga asirdi. Qadimgi haligi shura davlat singdirgan afsonalarni asirida odamlar, masalan, deylik Navbahor hikoya qilib bersa, endi Amerika mundoq deyishyapti, g'arb bo'laveradi, bizda bo'lmaydi. Jurnalistikaga kelganda ham g'arbga sharqqa ajratish, bu ham bir stereotip. Haqiqat bor, uni aytish bor. O'zbekiston bir orbita emas dedim-ku, qaysidir bir boshqa sayyorada yashamayapti. Katta shayxlarimiz, imomlarimiz hatto aytgan. Nima uchun bizda ocharchilik, qimmatchilik bir nimalar bor, bu g'arb paravon yashayapti desa, g'arbda adolat bor. Alloh adolat bor joyda baraka beraman degan dinini aytgan yo'q. Ya'niki demoqchiki, adolat bo'lgan joyda baraka bo'ladi. Musulmon farovon bo'ladi, kofir xarob bo'ladi degan joy yo'q ishlarda deydi. Adolat bo'lishi kerak deydi. Amir Temurni bayrog'ida kuch adolat deb qo'yganmiz. Shuning uchun adolat eng katta narsa, mana shu mamlakatda qaror topish kerak. Adolat qaror topsa, obodchilik bo'ladi. Buni Navoiy ham aytib ketgan, shu yerda. Tinimsiz eshitadigan. Yo'q, endi g'arb sharq degan gap yo'q bu masalada. Ayniqsa hozirgi dunyoda. Hozirgi dunyoda, chunki axborot o'zi chegara bilmaydigan narsa, to'g'rimi? Mana O'zbekistonda bir paytlar xalqaro jarayonlar umuman yoritilmas edi, hozir yoritiladi-ku. Demak, bo'lar ekan-ku, O'zbekistonni beqarorlashtirib tashlamadi-ku, masalan, Afg'oniston haqida hozir ko'proq ma'lumot borligi, to'g'rimi? Mana hozir Ukraina, Rossiya masalasi nozik-nozik deb turishibdi. Lekin agar o'sha masalani O'zbekiston ommaviy axborot vositalari yoritmasa, mana shunday murakkab jarayonlarni yoritishga o'rganmasa, qayerga boradi? Amerika ovozi, BBC, Ozodlik va Rossiya telekanallari. Ya'ni baribir axborotni odamlar topadi. Lekin mana shu axborot bozorida malaka oshirishdan manfaatdor emasmi? Odamlar, boshqaruv masalan. Buni baribir o'sha aylab yechimiz kerak. Eng zarur narsa har kuni hammamiz uchun axborot, qayerda yashayotganimizdan qat'iy nazar. Va g'oyat xursand. Rahmat, sog' bo'ling.